Yurtimizda baliqchilikni rivojlantirish chora-tadbirlari xalqimizni sifatli va arzon baliq mahsulotlari bilan ta'minlash imkonini yaratmoqda. Afsuski, sohada mehnat qilish uchun keng imkoniyatlar bo'lishiga qaramay, oson yo'l bilan boyish istagidagi ayrim uddaburonlar tabiat ne'matlariga ziyon yetkazmoqda. Masalan, Oltinsoy tumanidan oqib o'tuvchi Chumchuqli soyda bir guruh fuqarolar taqiqlangan ov qurollari yordamida baliq ovlayotgani aniqlangan. Aytish joizki, O'zbekiston Respublikasining ov qilish va ovchilik xo'jaligi to'g'risidagi qonunining 21-moddasiga asosan elektr tokini qo'llash orqali ov qilish taqiqlangan bo'lsa-da, Yangiariq mahallasi hududidan oqib o'tuvchi Chumchuqli soyida bir guruh fuqarolar bir dona Eurostar nomli elektr toki ishlab chiqarish moslamasidan foydalanib, baliq ovlashgani ma'lum bo'ldi. Sud qaroriga ko'ra ushbu fuqarolar O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 90-moddasi 4-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir qilganlikda aybdor deb topilib, fuqarolarning har biriga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 15 barobari, ya'ni 4 million 50 ming so'm miqdorida jarima jazosi tayinlandi. Shuningdek, hayvonot dunyosiga yetkazilgan 73 million 467 ming so'm zarar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi foydasiga undirildi. Ma'lumot o'rnida O'zbekistonda 80 ga yaqin baliq turlari mavjud. Ular orasida kamyob turlari ham bor, albatta. Shunday ekan, tabiat inom etgan boyliklarni asrab-avaylash, uni kelgusi avlodlarga ham yetkazish insoniylik burchimizdir. Navoiy viloyati Karmana va Navbahor tumani ekologiya inspeksiyasining davlat inspektorlari tomonidan Karmana tumani hududida navbatdagi nazorat reyd tadbiri o'tkazildi. Tadbir davomida Qahramon mahalla fuqarolar yig'ini hududidan oqib o'tuvchi zovurdan 2 nafar fuqaro tomonidan qo'lbola yasalgan elektr qarmoq yordamida 8 dona karas, ya'ni tovon baliq ovlanayotganligi aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan fuqarolarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 90-moddasi 4-qismi bilan bayonnoma rasmiylashtirilib, chora ko'rish uchun tuman sudiga yuborilgan.